assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimizga xush kelibsiz kanalimizda mehmon bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lishni unutmang markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 28 noyabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 27 so'mga ko'tarilib bir aqsh dollari 12848 so'm tashkil etdi bundan ko'rinadiki 100 aqsh dollari 1284838 so'mga teng bo'ldi yevro kursi esa 42 so'mga ko'tarilib bir yevro o'n uch ming besh yuz o'n ikki so'mni tashkil etdi bundan ko'rinadiki yuz yevro bir million uch yuz ellik bir ming ikki yuz oltmish to'rt so'mga teng bo'ldi rossiya rubl kursi esa ikki butun o'na to'qqiz so'mga pastlab bir rossiya rubli bir e, yuz yigirma so'mni tashkil etdi bundan ko'rinadiki ming rossiya rubli bir e, yuz yigirma ming yetmish so'mga teng bo'ldi eslatib o'tamiz har kunlik dollar yevro va rubl kurslarini kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatib borishda davom eting e'tiboringiz uchun kattakon rahmat